Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh jamoat. Jumalar muborak bo'lsin. Alhamdulillah. Namoz o'qildi. Tavba qildik. Shulay soat 1 dan 20 minut o'ta. Sizdan nechaganda? Qanday xabarlar bizda? Xudoga shukr, havo paka mana shulay. Yog'im tishim yo'q. Shulay. Quyosh chiqqan kelib bo'ldi, yo'qoldi. Ulgurmadim. Namoz o'qiyotgandim. Olg'ayim. Quyosh chiqqandan chiqtir. Yurak yayrab keta. Shulay. Shunday hal. Mana zelenlar bittagi zelonni tugiladi mana. Nima qararmiz? Nishik bu yil buni shashkalar tomirlari, og'açlarning tomirlari chiqa boshlarmikan? Mana buni уже shu zeleniga aylangan. Ko'rasizmi? Qo'yilib-da bitti, ulgurmadi. Уже o'sirga o'li. Mana уже nishikdir birlana boshlagan, birlari chiqa boshlagan shekilli. Qararmiz mana unda sentrda park bor. Sentrni parkni qarar kerak. Ovullarni bir aylanirga kerak Alloh bersa. Shunday hal. Paka shulay. Paka ishlarga ruxsat bo'lmag'ach, to'da-suda qiyin endi, qiyin. Mana shunda bu Yevropaning qiyinligi mana shunda endi. Kecha bitindi streamda da aytdim bitindi. Ruslarni Boshqirdistondan, Tataristondan выжимать etu, только лишить им паспорта. Им не будем выдавать паспорта boshqirt ham tatar образецларын bermayashak biz. И mana shulay ular будут туды-сюды скитаться и провалить свое московское болото. Вот shunday hal do'stlar. План, как говорится, железобетонный. Главное, xalq bossin. 25 ming, 50 ming kishi. Mana kaptarlar uchyapti. 25 ming, 50 ming kishi. Чем больше, тем лучше endi, по идее, чтобы мы могли, как говорится, уничтожить Москву. Кровь из нас. Alloh bersa. Duoda bo'lik, Allohdan so'raylik, nafsimizni Allohim tiysin, qo'rquvimizni olsin, jonimizni mahkamlasin, ruhimizni mahkamlasin, qalbimizni mahkamlasin. Shulay duo qilib, Boshqirdistonimizni, Tataristonimizni yengib, ruslardan kurashib, yo'qoltib shu ruslarni shig'irga nasib qilsin. Amin. Olg'a Boshqirdiston, olg'a Tatariston, ruslar.